Siz faktik motorda sorunu tomosha qilyapsiz. UZ Avtomotors aksiyadorlik jamiyati pandemiya davrida, ya'ni 2020-yilning mart oyidan buyon ishlab chiqarishni optimallashtirish va global muammolarning mazkur jarayon hamda tannarxga ta'sirini kamaytirish borasida o'z oldiga qo'ygan yuqori talablar bajarganini ma'lum qilmoqda. Tanaffus davomida kompaniya navbatlarni barqarorlashtirishga muvaffaq bo'ldi. Lekin 3-martdan e'tiboran Chevrolet Lacetti, Cobalt, Nexia va Spark singari eng ommabop avtomobillar uchun yangilangan shartnomalar narxlari oshirilgani ma'lum bo'ldi. Buning asosiy sabablari UZ Avtomotors tizimida amalga oshirilgan o'zgarishlar va kelgusi rejalar hozirgi tijoriy lavhada. Bir necha kundirki UZ Avtomotors atrofida shov-shuvli xabarlar qaynamoqda. Uzoq yillar xalqni qiynab kelgan avtomobil sotib olishdagi navbatlarni to'liq bartaraf etilganidan tortib, Chevrolet avtomobillari uchun shartnomalarning qayta tiklangani yu narx-navoning oshirilganigacha, ommaviy axborot vositalari va O'zLetni turli fikrlar, savollar, mulohazalar bosib ketdi. UZ Avtomotors tomon asosli savollar yomg'iri yog'ilmoqda. Xullas, barchaning diqqat markazi UZ Avtomotorsga qaratilgan paytda kompaniya vakillari auditoriya oldiga chiqdi va barcha masalaga izoh berdi. 2020 o'sha mart oyidan butun dunyoda o'sha global krizis, xususan COVID kasalligining boshlanishi butun dunyoda turli xil inqirozlarni keltirib chiqardi. 2020 yil oxiri 2021 yilning boshlarida butun dunyoda o'sha logistika xatarlar, ya'ni krizislari, inqirozlar yuzaga keldi hamda xomashyoni keskin oshishiga sabab bo'ldi. Ya'niki bizni yetkazib beruvchilarimiz asosan bu Koreya va Xitoy davlatlaridan oladigan bo'lsak, ilgari 40 futli konteynerni Janubiy Sharqiy Osiyodan yetkazib kelish xarajatlari bizga 4,5 ming 5 ming dollarni tashkil qilgan bo'lsa, 2021 yilning oxiri va 2022 bosh oylarida bu ko'rsatkich 12-14 ming dollarni tashkil qildi va transport xarajatlarini oshishga olib keldi. Kompaniya vakillarining aytishicha, kutilmagan global logistika inqirozidan tashqari, xomashyo narxlarining ko'tarilishi kompaniya ahvolini sezilarli darajada murakkablashtirdi. Barcha boshqa avtomobil ishlab chiqaruvchilarini so'nggi 2 yil ichida narxlarni 20-40% ga oshirishga majbur qildi. 2020 yildan boshlab xomashyo narxi sezilarli darajada oshdi, xususan po'lat 70%, mis 64%, alyuminiy qotishmalar 76%, polimerlar 60% qimmatlashdi. Bozor tahlili natijalariga ko'ra, shuningdek, xomashyo tannarxi oshishi, kommunal xizmatlar uchun tariflarni oshishi, milliy valyutani qadrsizlanishi va boshqa faktorlar omillarini hisobga olgan holda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasini 2018 yil 30-martdagi 249 sonli qaroriga muvofiq UZ Avtomotors 2022 yil 3-martdan boshlab ishlab chiqarilgan avtomobillarni ayrim modellari uchun chakana narxlarini yangilashga majbur bo'ldi. Bularni hammasi bizani o'sha UZ Avtomotors ishlab chiqarilayotgan mashinalarning tannarxiga bevosita ta'sir qildi. Bu nafaqat UZ Avtomotors, balki UZ Avtosanoat tashkilotlari, ya'ni butlovchi qismlarni yetkazib beruvchilarga ham o'z ta'sirini o'tkazmay qolmadi. Yuqorida ta'kidlab o'tilgan barcha faktorlarni inobatga oladigan bo'lsa, o'sha bizani mashinamizdagi o'sha tannarx o'sha 1800 dollardan o'sha 3000 dollargacha oshishga olib keldi. UZ avtomashinasini kutayotgan odamlar orasida pulini to'lab qo'yganmiz-u, yana qo'shimcha to'lov qilamizmi degan savol paydo bo'lishi tabiiy edi. Bunga javob olish maqsadida eng katta avtosalonlardan biri Drivers Village'ga murojaat qildik. Salon rahbariyati xavotirga o'rin yo'q ekanini ta'kidladi. Avval shartnoma imzolaganlar eski narxlarda mashinalarini sotib olmoqdalar. Avtosalon mijozlar bilan gavjum. Kimdir avtomashina xarid qilish istagida shartnoma imzolasa, yana kimdir o'z mashinasini shartnoma muddatidan avval olib ketayotganidan mamnun. O'tgan yili 7-dekabr kuni o'zimga Cobalt, onamga Gentra avtomashinasiga to'lov qilgandik. Mana bugun olib ketyapmiz shu eski narxda. Kecha telefon qilib tabrlashdi, mashinasi tayyor bo'ldi deb. Rasman xursand bo'ldik. Prezidentimiz navbatni tezlashtirib bersin deb buyruq berganini eshitdik. Bizga ham qachon kelib qolar ekan deb to'g'risi rasa qiziqib yurdik. Mana biz kutgandan ham, bizga aytgan vaqtdan ham ertaroq berishdi. Bundan juda ham xursandmiz. Biz o'ylagandan tezroq chiqdi. Mana hozir yana 2 ta mashinaga to'lov qilib ketyapman. 50% to'lasa ham bo'lar ekan. Yarimi to'lasa ham. Oldin 85-100% to'lov qilish kerak edi. Yana yengillashtirilibdi. Ham navbatlar ancha qisqartirilgan yana. Endi to'ra 5 oy kutishga kerak emas.
2 ay 3 oydan beri ishlagan endi. Yana da erkinlik bo'pti, yaxshi bo'pti. Kompaniya taqdim etgan ma'lumotlarga ko'ra, bitta avtomobilni yig'ish jarayonida ishlatiladigan detallar soni 7,5 mingta. Ularning 4 mingtasi mahalliylashtirilgan bo'lib, bu sanoatimizning ilk 2% lokalizatsiyalashgan degani. Xabaringiz bor, 2019-yildan beri iqtisodiyotda liberalizatsiya jarayonlarini vujudga kelishi va buning oqibatida shu UzAvtomotors va UzAvtosanoat korxonalari soliq to'lovchilar sifatida qayd etildi va oxirgi yillarda byudjetga 13 trilliondan ortiq soliq va soliqqa oid to'lovlarni amalga oshirdik. Xususan 2021-yilni o'zini oladigan bo'lsa 5.3 trillionni tashkil etdi va buni 2018 bilan solishtiradigan bo'lsa 3 barobarga ko'p soliq va soliqqa oid to'lovlarni amalga oshirdik. Davlatimiz rahbari tomonidan joriy yilning 14-fevral kuni mashinasozlik sanoatidagi ustuvor vazifalar muhokamasi yuzasidan o'tkazilgan yig'ilishida UzAvtomotors zimmasiga avtomobillar uchun oldindan to'lov miqdorini 85%dan 50%gacha pasaytirish hamda 1-mayga qadar avtomobil sotib olishdagi navbatlarni to'liq bartaraf etishga ko'rsatma bergan edi. Avtosalondagi vaziyatni kuzatarkanmiz, haqiqatan ham ommaviy segment modellarida jismoniy shaxslar uchun oldindan to'lov foizini pasaytirilganidan aholi mamnun. Kobalt oq rang 4 pozitsiyasini o'zimga haydashga olmoqchiman. Niyat qiluvdim. Oldin 85% deyishardi. O'shanda qiyin bo'lardi bar to'lashga. Chunki ko'pchilik ham baribir 85% qila olmasdi. Ham cho'zib berishi ham qiyin bo'lardi. 4 oy, 5 oy, 6 oyga cho'zilib ketardi. Hozir mana 50% qildi. O'zimizga ham yaxshi to'lasham qulay bo'lyapti. 50% to'lab qolganini 2 oyda, 2,5 oyda chiqadigan bo'lsa, maksimum 2 oyda chiqadigan bo'lsa 50% qolgan to'lab olib chiqib ketaveradi. Menimcha yaxshi, zo'r o'ylashgan. Rahmat prezidentimiz bizani o'ylab ish qilgani uchun. Biz kutgan vaqtdan ham sal vaqtli berib yuborishdi mashinani. 6 oyda ko'rib berishgan edi, mana 5 oyda oldik. Bir sotishimiz qal. 85% to'lagan edim, 15%ini ham to'ladim. Mana mashinam olib chiqib berishdi. Prezidentimiz o'sha yig'ilishlarni, selektorlarni ko'rgan edim. Mana o'shandan keyin mana natijasini ko'rdik. Mashinamizni dekabr oyida o'g'lim to'lov qildi. Mashina olaman deb bizga may oxirlarida chiqadi, 6 oyga dedi. Yo'q, 6 oyda emas, kecha telefon qilib mana mashinalar chiqdi dedi. Bugun xursand bo'lib keluvdik, o'g'lim o'ziga emas, menga podarka qilgan ekan. Mana xursandman. Mana mashina keldi. Endi nevaralar bilan birini maktabga, birini bog'chaga, birini gimnastikaga olib yuramiz. Ta'kidlanishicha, pandemiya davrida yarim o'tkazgichlarning global tanqisligi va logistik inqirozga qaramay, 2 yilda avtomobillarning umumiy qiymati o'zgarmadi. Chet el valyutasida esa hatto arzonlashdi 14%ga. Zavod o'z faoliyatini to'xtatmay, barcha ish o'rinlarini saqlab qolishga muvaffaq bo'ldi. UzAvtomotor zavodlari faoliyatiga 300 dan ortiq yetkazib beruvchilar, 100 dan ortiq savdo va servis dillerlik korxonalari va turdosh sanoat tarmoqlarida faoliyat yuritayotgan 200 mingdan ortiq xodimlar jalb qilindi. Lekin shunga qaramay, so'nggi 3 yilda UzAvtomotors yoki UzAvtosanoat korxonalari mahsulot ishlab chiqarish hajmlarini barqaror ishlab qolishga erishdilar. Xususan agar so'nggi 3 yilga ahamiyat beradigan bo'lsa, ishlab chiqarish hajmi 1.8 barobarga oshdi. Avtomobillarimizga o'sha savdoni ochganimizdan so'ng bir kun davomida, ya'ni 3 mart davomida 13200 dan ortiq shartnomalarni imzolashga muvaffaq bo'ldik. Bundan kelib chiqadik, bizning mashinalarga bo'lgan talab va oshib borayotgani va aholimizning o'sha iqtisodiy potensialini oshib borayotganini dalolat beradi. Kompaniya vakillari ishontirib aytishyaptiki, UzAvtomotors kompaniyasi avvalgidek avtomobil ishlab chiqaruvchilar orasida narxlar barqarorligi bo'yicha yetakchi bo'lishga, avtomobillar narxini bozordagi inflyatsiya va boshqa o'sishlarga mutanosib ravishda oshirmaslik imkonini beradigan optimallashtirish dasturini amalga oshirishda davom etadi.